Yangi ilib oladigan darajada otdilar. To'pga e'tibor qilinglar. Buni ham yaxshi e'tibor beriladi. Mafiyada bir-birini pasatga qilganlar, bir-birini pasatga qilyapti bu yerda ham. Qo'l qimirlasa Ketdi Xitoy akamga. Xitoy aka gol ketsa yutkiz. Xohlagancha o'ynasam bo'laveramiz. Ilib oldi. Yo'q, bo'lmaydi. Tez tezroq o'yin bo'ladi. Buni shart o'zi tez o'ynash. Hamma suv ochib. Xullo. Kim chiqsa bor ushlash o'ynaymiz endi. Balskili o'tib qolmadimikin? Yo'q, yo'q, qarab turibman. O'ynaysizmi aka? Hozir bola tugatishib olsin. Uy, uy. Men unaqa qattiq otmadim-ki. Chi uzoqroq qo'yinglar endi. Ha, tezda tezda. Ochdi. Joyla o'ynaymiz. Ketdi. Ey, ket, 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 ushanglar. Ye, ye, ye. Ye. Ya, kelgansan hisob bor. Ya, menga kelib kelgan. Ya, ya, olish kerak. Ketdi 4 kishi. Mudan aka chaqiryapti. Ketdi, tezlashamiz. Boshladingmi? Kamerani ham yonga qo'yibsiz. O'z qo'ygan joyida ushlab turibman aka. Ya, tepasi buralib qolibdi. Bola ichida. Yana doston.